bizani homiylarimiz chin dildan samimiy qo'llab-quvvatlayotganidan biz juda ham xursandmiz va bundan boshimiz osmonda. Bu grantni hozir aytib o'tilganda tarixiga qaraydigan bo'lsak, mana 3-chi yil berilyapti. Mana bu yil esa yana qo'shimcha 12.9 milliard reja qilinmoqda. Grant uchun munosib bo'lgan nomzodlardan 434 nafarini onlayn foundation kurslariga jalb qilindi. Barcha homiylaringizga minnatdorchilik bildirib qolaman. Kelajakda o'zingizlarning mutaxassisligingiz bo'yicha yurtga, vatanga xizmat qiladigan, qolaversa oilaga foydasi tegadigan yetuk inson bo'lib chiqishingizni tilaymiz va sizlarga bu yo'lda omad tilab qolamiz.